Nimaga kulyapsan? Gapir, gapir, biz ham kulaylik. Nimaga? Gapir. Ertaga dadam kelyapti ekan. Nima? Bolalar pul tashlashib dadamni boshqa joyga mehmonxonaga ham olib boraylik. Bu yoqqa qanday olib kelaman? Nima qildi uyimizga? A, gulda uyimiz bor-ku. Uyimizda gul bor demoqchi edim. O'zimiz tozalaymiz ha bolalar. Davay, davay, davay. 5 karra 5. 86. 73, Tur, tur. 93lik. Ha, yaxshimisizlar? Ha. Yaxshi o'qiyapsizlarmi? Ha. Yaxshi yashayapsizlarmi? Ha. Chekyapsizlarmi? Yo'q, umuman. Hazil, hazil. Kechga nima ovqat yeymiz? Qordoq yeymiz. Qovurdoq. Go'shtli ovqatmi? Go'sht?